Ko'rgan bo'lsanglar kerak, biz tarafda qizlar haliginaqa po'lat po'lat o'ynab qo'yishdi. Haligi "Доля воробская" degan qo'shiqni eshitib qo'ygan qizlar bo'lsa kerak deb o'ylayapman. Hali derazalariga tosh otib, bitta qizni qo'liga lezviya tortib qo'yib, bilmayman, Meksikada yashaymiz deb o'ylayaptimi bular. Qishloqni центр i deb ko'rsatyapti. Bu Nyu-Yorkdan kelganmisan sen, qishloq центр i deysan, videoyini olgan качество sidan ko'rib, bir kalkulyatorda olganing ko'rinib turibdi, yana qishloq shahar qilasan. To'g'risi, Xudo xohlasa, mana shu Donald Tramp ham tashladi menga, uka, man sizlar tarafdan ekan deb, bilmayman nimaga. Ha, biz tarafdan ekan, nima qilay desam, qarab qo'ymaysizmi deyapti. Men tug'ib qo'yapman uni, qarab qo'yaman, to'g'risi. Tuqqan ayasi qaramayotgan, men nimaga qarashim kerak? Men вообще qarshi emasman. Bunaqalarni bir 27 yilga qamab yuborsam, 27 yilga yetdim demayman men вообще. Agar menga qo'yib bersa-da, to'g'risi. Biz ham o'g'il bola bo'lib bu darajada bo'lmaganmiz, mol bo'lmaganmiz bu darajada, ishonasizlarmi? Biz ham ko'chada yurganmiz, lekin milisa degan tushuncha bo'lganda, bizda miya degan narsa bo'lgan ekanda har holda. Chunki miyasi yo'q odam bo'q yeyotganini videoga oladi. U dodurlar o'zi olgan videosidan o'zi ushalib turibdi.